1 mart o'zbek adabiyotining yorqin simolari Ozod Sharafiddinov va Zulfiya Isroilova tavallud topgan kun. Bu yil tanqidchi, adabiyotshunos va jurnalist Ozod Sharafiddinovning 95, Zulfiya xonimning esa 109 yilligi keng nishonlanmoqda. Xususan jurnalistika universiteti ma'muriyati va talabalari Ozod Sharafiddinovning Adiblar xiyobonida o'rnatilgan haykali poyiga gul qo'yib, adib xotirasiga hurmat bajo keltirishdi. U kishining hayot va ijod yo'llari yana bir bor yodga olindi. O'zbekiston qahramoni Ozod Sharafiddinov 20-asrning 60-yillarida adabiyotshunos sifatida tanilgan. Zamon qalb poeziya kitobida adabiy asarlarni badiiylik qonuniyatlari nuqtai nazaridan tadqiq etgan. Adabiy etyudlar kitobida ijodkor shaxsi va uning badiiy asardagi o'rni masalalari talqin qilingan. Yalovbardorlar, iste'dod jilolari to'plamlariga kiritilgan ilmiy maqolalari, adabiy ijoddagi an'analar, mumtoz adabiyotni o'rganish vositalari va jahon adabiyotini o'rganish muammolarini ochib bergan. Ozod Sharafiddinov o'zbek adabiyotshunosligi va tanqidchiligida milliy va jahon adabiyoti an'analarini uyg'un qabul qilish tamoyillarini boshlab bergan ijodkor sifatida e'tirof etiladi. Ijodni anglash baxti asariga adabiyotshunoslar tomonidan Ozod Sharafiddinov ijodining cho'qqisi sifatida qaraladi. Unda o'zbek adabiyotining jahon adabiy jarayonida tutgan o'rni va ilmiy ma'naviy o'zanlari tadqiq etilgan. Ozod Sharafiddinov tarjimon sifatida iqrornoma, alkimiyogar, to'xtating samolyotni tushib qolaman asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Ijodkorning shaxsiy fazilatlari haqida Ozod Sharafiddinovning o'g'li shunday deydi. Kitobga birinchi mo'jiza sifatida qaradilar endi. Bizni hali bilimimizni baholay olarkanlarmi? Yo, mayli endi maktabda, institutda oladigan baholar o'z yo'liga, lekin otani bergan bahosi endi boshqachada. Yaxshi qilsan degan gap ham masalan bizga yetib ortardi. Biror marta so'kkanlarini eslolmayman. Biror marta hali qattiq gapirib halidagi odamni ko'nglini og'ritadigan gapni bu kishidan hech qachon chiqmagan. Shuningdek, tadbirda jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida ta'sis etilgan Ozod Sharafiddinov nomidagi stipendiya egalari ham taqdirlandi. Stipendiyaga loyiq ko'rishibdi, men loyihaman, albatta. Bu suxondon.uz loyihasi. Buni barcha yurtimizdagi o'qituvchilar, ustozlar, talabalar yoki o'quvchilar foydalanishlari mumkin. Suxondon.uz saytida Ozod Sharafiddinov hayoti va ijodiga bag'ishlangan barcha ma'lumotlar joy olgan. Qidirib o'tirmaysiz. Ozod Sharafiddinov hayoti va ijodini o'rganish davomida o'zimga olgan eng katta motivatsiyam bu hech qachon to'xtash kerak emas. Bizda shu Ozod akani mezonlari tanqidiy qarash. Ozod aka juda katta adabiy tanqidchi bo'lganlar. Ya'ni bugun ko'p asarlar yaratilyapti, lekin biz ularga tanqidiy nazar bilan qarashimiz kerak va bizning maqsadimiz shu Ozod Sharafiddinov maktabini qayta tiklash. Bugun yosh avlodda ham Ozod aka Sharafiddinov kabi olimlarni kashf etish. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabalari ichida biz yangi Sharafiddinovlarni kashf etishimiz kerak. Ular Ozod aka shuni davom ettirish kerak. Chunki bilasizmi, hozir bizda O'zbekistonda juda katta ehtiyoj bor. Juda ham katta ehtiyoj bor. Bugun mana shunday yangi avlod kirib kelishida. Ma'lumot o'rnida Ozod Sharafiddinov O'zbekiston qahramoni bo'lish bilan birga Beruniy nomidagi O'zbekiston davlat mukofoti laureati hisoblanadi. Shuningdek, mehnat shuhrati buyuk xizmatlari uchun ordenlari bilan mukofotlangan adib 2005-yil 4-oktyabrda Toshkentda vafot etgan.